Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Sizlar bilan bugun men Elboyeva Mohunur dinamika bo'limini boshlaymiz va Nyutonning birinchi, ikkinchi qonuni hamda Galileyning nisbiylik prinsipi bilan tanishamiz. Mexanikada jismlarning harakatini ularni vujudga keltiruvchi kuchlar ta'sirida, sabablar ta'sirida o'rganadigan bo'limi dinamika deb ataladi. Dinamikaning asoschisi ingliz olimi Isaac Newton bo'lib, biz uning mana shu bo'limda 3 ta qonunini o'rganamiz. Bu qonunlar haqida 1687-yilda chop etilgan Tabiat falsafasining matematik asoslarida yoritilgan. Bugungi kungacha olib borilgan kuzatishlar natijasida katta massali jismlar yorug'lik tezligidan juda kichik tezliklar bilan harakatlanganda Newton qonunlari o'rinli ekanligini ko'rsatadi. Newton qonunlariga asoslangan mexanika klassik mexanika deb ataladi. Ammo fanning rivojlanishi ma'lum bir vaqtdan keyin Newton qonunlari har doim ham o'rinli emasligini ko'rsatdi. Bu qonunlar o'rinli bo'lishi uchun Einsteinning maxsus nisbiylik nazariyasi 1905-yilda yaratildi va bu katta tezliklar mexanikasi yoki relativistik mexanika deb ataldi. Shunday qilib, fanning rivojlanishi klassik mexanikani inkor etmaydi, ammo uning amal qilish chegarasini belgilab beradi. Tajriba va kuzatishlar shuni ko'rsatadiki, tabiatda hech bir jismning harakati o'z-o'zidan o'zgarib qolmaydi. Masalan, futbol to'pi maydonda o'z-o'zidan harakatga kelmaydi toki uni futbolchi tepmaguncha, yoki prujina o'z-o'zidan kengayib qolmaydi, uni tortadigan kuch bo'lmaguncha. Bu misollarning barchasi shuni ko'rsatadiki, jismlarga boshqa jismlar ta'sir etmaguncha ular o'zlarining nisbiy tinch holatlarini o'zgartirmaydi. Mana shu qonunlarni o'rganish uchun Newtonning birinchi qonuni yaratildi. Ya'ni bu inersiya qonunidir. Inersiya deganda avvalo jismlarning o'zining dastlabki vaziyatini o'zgartirishga qarshilik qilish holatini tushunamiz. Ya'ni bu katta massali jismlar tezligini sekin o'zgartirishi, o'zidan ko'ra kichikroq bo'lgan jismlarga nisbatan deb tushunishimiz mumkin. Masalan, bizda ikkita bir xil hajmli po'lat va alyuminiy jismlar bo'lsin. Biz bilamizki, po'lat alyuminiyga ko'ra og'irroq bo'lib, ularga bir xil kuch ta'sir ettirsak ham og'irroq bo'lgan po'lat jismning kamroq masofaga siljishini ko'rishimiz mumkin. Buning sababi po'latning massasi kattaligi, ya'ni bu inertligi kattaligi demakdir. Shunday qilib, Newton qonunlari bajariladigan sanoq sistemalari inersial sanoq sistemalari deyilib, Newton qonunlari o'rinli bo'lmagan sanoq sistemalarini esa noinersial yoki inersial bo'lmagan sanoq sistemalari deb belgilaymiz. Endi esa biz harakatning nisbiyligi haqida Galileyning nisbiylik prinsipi bilan tanishamiz. Buning uchun bir-biriga nisbatan o'zgarmas V0 boshlang'ich tezlik bilan harakatlanayotgan ikkita sanoq sistemasini ko'ramiz. Buning uchun birinchi sanoq sistemamiz qo'zg'almas sanoq sistemasi bo'lib, uni K harfi bilan belgilaymiz. Unga nisbatan V0 tezlik bilan harakatlanayotgan ikkinchi sanoq sistemani esa K' deb belgilab kiritib olamiz. Mana shu sanoq sistemalariga nisbatan P nuqtaning harakatini ko'raylik. Ya'ni K qo'zg'almas sanoq sistemaga nisbatan V0 tezlik bilan harakatlanayotgan K' sanoq sistema. Ularning koordinata o'qlarini Y qo'zg'almas sanoq sistemaniki, Y' qo'zg'aluvchan sanoq sistema. Xuddi shunday Z qo'zg'almas, Z' qo'zg'aluvchan, X qo'zg'almas, X' qo'zg'aluvchan sanoq sistemalar deb kiritib olamiz va mana shu qo'zg'aluvchan sanoq sistemadagi P nuqtaning vaziyatini har bir sanoq sistemaga nisbatan o'rgansak, Galiley almashtirishlarini ko'rishimiz mumkin. Masalan, mana shu P nuqtaning qo'zg'almas K sanoq sistemasiga nisbatan X o'qining vaziyati X' qo'shilgan V0 T ko'rinishda. Harakat X o'qi bo'yicha bo'layotganligi sababli faqat X o'qida o'zgarish bor. Y, Z va vaqt haqida gapiradigan bo'lsak, ularning o'zgarmasligini, ya'ni ikkita sanoq sistemasida ham bir xil o'tishini ko'rishimiz mumkin. Mana shu munosabatga Galiley almashtirishlari deymiz. Endi esa mana shu P nuqtaning tezliklarini o'zgarishini ko'raylik. Ya'ni qo'zg'almas sanoq sistemaga nisbatan P nuqtaning X o'qi bo'yicha tashkil etuvchi tezligi, uning qo'zg'aluvchan sanoq sistemadagi tezligi va V0 boshlang'ich tezligining yig'indisiga teng. Y va Z o'qlari bo'yicha tezliklarning proyeksiyasi esa o'zgarmas, ya'ni K sistemada qanday bo'lsa, K' da ham xuddi shunday. Bu tezliklar orasidagi munosabat. Umumiy qilib aytadigan bo'lsak, umumiy tezlik
Qo'zg'aluvchan sanoq sistemadagi jismning tezligi bilan qo'zg'aluvchan sanoq sistemaning qo'zg'almasiga nisbatan tezliklarining vektor yig'indisidan iboratdir. Agar mana shu sanoq sistemalari bir-biriga nisbatan to'g'ri chiziqli tekis harakatda bo'lib, undagi jismning tezlanishini aniqlash kerak bo'lsa esa, tezlanishlarning barcha sanoq sistemalarida bir xil bo'lishini ko'rishimiz mumkin. Mana shu qonunlar bajariladigan sanoq sistemalar yuqorida aytganimizdek, Newton qonunlari bajarilganligi uchun inersial sanoq sistemalari bo'lib, bular Galiley almashtirishlari deyiladi. Galileyning mexanikadagi nisbiylik prinsipi esa jismlar ustida bajarilgan mexanik tajribalarning barchasi inersial sanoq sistemalarida o'rinlidir. Endi esa jismlarning harakatlarini o'rganar ekanmiz, avvalo mana shu jismlarning massasi haqida gapirishimizga to'g'ri keladi. Massa inertlikning o'lchovidir, ya'ni inertligi qancha yuqori bo'lsa, jismlarning massasi shuncha katta demakdir. Ya'ni bundan kelib chiqib aytishimiz mumkinki, jismga boshqa jismlar ta'sir etar ekan, u oladigan tezlanish massa bilan teskari munosabatda bo'ladi. Ya'ni massasi kattaroq bo'lgan jismlar kamroq tezlanish oladi, massasi kichikroq bo'lgan jismlar ko'proq tezlanish oladi. Bundan kelib chiqib massa va tezlanish orasidagi munosabat quyidagicha bog'langan deymiz. Ya'ni tezlanishlarning nisbati massalarning teskari nisbatiga tengdir. Biz ko'p hollarda massalarni o'rganar ekanmiz. Ma'lum bir massani etalon deb qabul qilishimiz kerak bo'ladi. Etalon deganda bu shartli ravishda tanlab olingan massa tushunilib, uning massasi aniq qiymatga ega bo'ladi. Ana shunda etalon massali jismning tezlanishi ham A etalon deb belgilab olsak, noma'lum massali jismning massasini aniqlash uchun quyidagi munosabatdan foydalanamiz. Massani additivlik xossasiga egaligi bilan boshqa kattaliklardan ajralib turadi. Ya'ni bu degani biror massali jismni n-ta bo'lakka bo'lsak, ana shu n-ta bo'lakdagi massalarning yig'indisi dastlabki massaga tengdir. Ya'ni bundan barcha bo'laklarni qo'shib chiqsak, dastlabki massaga ega bo'lamiz. Mana bu massaning additivlik xossasidir. Endi esa massa bilan zichlik orasidagi bog'lanishni aniqlab olishimiz zarur. Zichlik deganda hajm birligiga to'g'ri kelgan massani tushunamiz. Ya'ni massasi kattaroq bo'lgan jismlarning hajmi bir xil bo'lishiga qaramasdan zichliklari ham kattaroq bo'ladi demakdir. Hajmning birligi metr kub asosiy birlik, massaning birligi kilogramm. Demak, zichlikning asosiy birligi 1 kilogramm taqsim metr kubdir. U gram taqsim santimetr kub bilan 10 darajasi -3 ko'paytuvchi orqali bog'langan. Massaning etalon birligi qilib 1 kilogramm massa platinadan yasalgan silindr bo'lib, u Parij yaqinidagi Sevr shahrida saqlanadi. Inersiya qonunidan jismlarning tezligining kattaligi va yo'nalishini o'zgartirish xususiyatiga ega bo'lgan kattalikni tezlanish deb ataymiz. Umuman olganda, tezlanish bir jismning ikkinchi jismga ta'sir ko'rsatish natijasida tezligining o'zgarishidir. Mana shundan kelib chiqib aytishimiz mumkinki, jismlar bir-biriga ta'sir ko'rsatar ekan, ularning tezligini, yo'nalishini va kattaligini o'zgartirib, tezlanish beradigan miqdor jihatdan xarakterlanadigan kattalikka kuch deb ataymiz. Kuchlar tabiatda turli-tuman bo'lib, ularning turlari ishqalanish kuchi, og'irlik kuchi, elastiklik kuchi, elektr va magnit kuchlari kabi turlarga bo'linadi. Biz mexanika bo'limida ularning 3 ta turi bilan tanishamiz. Ya'ni bular og'irlik kuchi, ishqalanish kuchi va elastiklik kuchidir. Kuchning birligiga keladigan bo'lsak, kuch Newton sharafiga qo'yilgan birlik bo'lib, Newton birligida o'lchanadi. Kuchni o'lchaydigan asbob esa dinamometr. Dinamometr so'zining ma'nosi dina kuch, metr o'lchayman, ya'ni kuchni o'lchayman degan ma'nodan kelib chiqqan bo'lib, bu asbobning tuzilishi yog'och taxtachaga prujina mahkamlangan bo'lib, uning ichida ilmog'i bor. Bunda jismlar o'lchanishi uchun ilmoq qo'yilgan. Endi biz o'rganadigan kuchlarimiz ishqalanish, og'irlik, elastiklik kuchlarining hammasini belgilaganimizda F harfi bilan belgilaymiz va ularning indeksida qaysi kuchligini bildirib turish uchun bosh harfi qo'yiladi. Ya'ni og'irlik O harfi bilan, ishqalanish I harfi bilan, elastiklik L harflari qo'yiladi. Endi hozir biz
Nyutonning ikkinchi qonuni bilan tanishamiz. Nyutonning ikkinchi qonunini esa o'rganish uchun albatta tajriba natijalariga suyanishimiz kerak. Buning uchun silliq stol ustiga yog'och aravacha o'rnatilgan bo'lib, uning ustiga dinamometr mahkamlaymiz va dinamometrning bir uchiga ingichka ip ulab, uning bir uchini stolning chetiga o'rnatilgan blok orqali tushirib, biror massali jism osishimiz mumkin. Va mana shu yog'och aravachaning ustiga to'misish imkoniyatiga ega bo'lgan siyoh solingan idish o'rnatamiz va ipga osilgan og'irlik kuch ta'sirida jism ipni tortadi va aravacha harakatga keladi. Shu vaqt mobaynida siyoh tomib, qaysi yo'ldan yurgan bo'lsa, ana shu masofaga siyoh tomchilari yo'lni aniqlash imkoniyatini beradi va mana bu yerga osadigan yukimizning massasi qancha ortib boraversa, aravacha shunchalik tezlashib, ko'proq masofaga siljiydi. Bundan kelib chiqib aytishimiz mumkinki, biz osadigan yuk qanchalik og'ir bo'lsa, dinamometr ko'rsatadigan kuch shunchalik kattalashib boradi va bu kuch ta'sirida oladigan jismning tezlanishi ham ortib boradi. Bundan kelib chiqib quyidagi munosabatni yozamiz. Jismlarning turli xil holatdagi tezlanishlarining nisbati kuchlar nisbatiga teng, ular esa massalarga teskari nisbatda bog'langan. Ya'ni kuch necha marta ortsa, jismning tezlanishi shuncha marta ortadi, ular esa massaga teskari bog'langan. Ya'ni bu degani kattaroq massali jismlar bir xil kuch ta'sirida kichik tezlanish oladi demakdir. Shundan kelib chiqib Nyutonning ikkinchi qonuniga ta'rif beramiz. Ya'ni jismning oladigan tezlanishi unga qo'yilgan kuchga to'g'ri proporsional, jismning massasiga esa teskari proporsionaldir. Yoki jismga qo'yilgan kuch uning massasi va tezlanishining ko'paytmasiga tengdir. Bu ikki ifoda ham Nyutonning ikkinchi qonunining ifodasidir. Shundan kelib chiqib kuchga ta'rif beramiz. 1 kilogramm massali jismga 1 metr taqsim sekund kvadrat tezlanish beradigan kuchga 1 Nyuton deymiz. Ya'ni kuchning birligi Nyuton shundan kelib chiqqan. Tabiatda jismlarga bir vaqtning o'zida bir qancha kuchlar ta'sir etishi mumkin. Shundan kelib chiqib aytishimiz mumkinki, jismga qo'yilgan natijaviy kuch mana shu barcha qo'yilgan kuchlarning vektor yig'indisidan iboratdir. Ya'ni natijaviy kuch barcha kuchlarning vektor yig'indisi, ya'ni mana bu summa belgisi bilan yig'indi belgisini almashtirishimiz mumkin. Yoki jismga ta'sir etadigan natijaviy kuchlardan alohida har bir kuchning ta'sir etuvchi qiymatini aniqlashimiz mumkin. Bu kuchlarning mustaqillik prinsipi deyiladi. Ya'ni bitta kuchning jismga beradigan tezlanishini hisoblashimiz mumkin bo'lsa, buni kuchlarning mustaqillik prinsipidan hisoblaymiz. Endi kuchlar bilan tanishganimizdan so'ng Nyutonning birinchi qonunining matematik ifodasi bilan tanishishimiz mumkin. Nyutonning birinchi qonuni, ya'ni inersiya qonunida aytilganki, jismga ta'sir etadigan kuchlarning natijaviy qiymati 0 ga teng bo'lsa, bu jism o'zining nisbiy tinch yoki to'g'ri chiziqli tekis harakatini o'zgartirmaydi deyilgan edi. Shundan kelib chiqib, agar jismga ta'sir etuvchi kuchlarning natijaviy qiymati 0 ga teng bo'lsa, bu jism tinch turadi yoki o'zgarmas tezlik bilan harakat qiladi deganda tezlik o'zgarmas bo'ladi deymiz va mana shu ifoda Nyutonning birinchi qonunining matematik ifodasidir. Hozir mana shu Nyutonning ikkinchi qonuniga oid masala bilan tanishamiz. Ko'p hollarda sizlarga masalalarni son qiymatlari bilan emas, harflar bilan berilganlarni ishlash qiyindek ko'rinadi. Aslida ular oddiy son qiymat bilan ishlanadiganlar bilan bir xildir. Masalan, aytaylik, biror prinsipning massasi m bo'lsin. Ana shu holatda prinsip o'zining tortish kuchi ta'sirida a1 tezlanish oladi. Shu prinsipga o'zining massasiga qo'shimcha delta m massali yuk ortilganda uning tezlanishi a2 bo'ladi. Bundan ko'rinib turibdiki, ikkinchi holatda yuk kattaroq bo'lsa, ikkinchi holatdagi tezlanish kamroq bo'lishini o'ylab qo'yamiz. Shundan so'ng yukli va yuksiz prinsiplar bir-biriga bog'langandan so'ng ularning massasi ham ortadi va mana shu holatda prinsip qanday tezlanish oladi deb savol berilgan bo'lsa, ya'ni 3-holatdagi tezlanishni toping deyilgan bo'lsa, biz nima ish qilishimiz kerak? Buning uchun massaning additivlik xossasidan foydalanamiz. Ya'ni 3-holatdagi massa 2-holatdagi massalarning yig'indisiga teng va mana shu massalarning o'rniga f taqsim a ifodani qo'yib chiqamiz.
Ya'ni 3-holatdagi kuch ham, 1-holatdagi kuch ham, 2-holatdagi kuch ham bir xil. Ya'ni pressipning tortadigan kuchi barcha holatlarda bir xil. Shu sababli ularni qisqartirib yuborib quyidagi ifodaga ega bo'lishimiz mumkin. Ya'ni 1 oxirgi holatdagi tezlanish dastlabki holatdagi tezlanishlarning teskarisining yig'indisiga tengdir. Shundan so'ng tegishli hisob-kitoblardan so'ng mana shu ifodaga ega bo'lamiz. Ya'ni dastlabki holatdagi tezlanishlarning ko'paytmasini ularning yig'indisiga nisbati keyingi tezlanishni berar ekan. Quyidagi test savollarini sizlar mustaqil ishlashingiz uchun e'tiboringizga havola etamiz. Birinchi test savolda Nyutonning 2-qonuniga asosan kuch ta'sirida jismning qanday tezlanish olishini hisoblaysiz. Ikkinchi test savolida kuchning asosiy birligini topishingiz kerak. Uchinchi test savolida ham jismlarning qanday tezlanish olishini aniqlash so'ralgan. To'rtinchi savolda esa tezlanishni topgan holda jism qancha masofaga yo'l yurishini hisoblaysiz. Ekranda ko'rsatilgan ushbu manzil orqali mavzuga tegishli qo'shimcha test va topshiriqlar bilan tanishishingiz mumkin. Shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darsda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.